Assalomu alaykum, hurmatli qush ishqibozlari. Mana, xudo xohlasa, Abilklubning navbatdagi konkursini o'tkazish jarayonidan bir kun oldingi choyxonamiz, barcha qush ishqibozlari kelishgan. Hammaligi baraka topsin. Mashalloh, mashalloh. Akrom akam keladilar. Yo, buxorolik akalarimiz ishqibozda Buxorodan kelishgan. Mashalloh, Nodirjon akam, Erkin akam, Boburjon aka, hammaligi, Faxriddin doda, Mahmud dodamda, mana Namangandan ishqibozlarimiz Ro'shan akam, Izzatullo aka, Jo'rabon dadamiz, barcha ishqibozlar. Mana, xudo xohlasa, bu yoqda tojikistonlik mehmonlarimiz. Yashaylar, Ilhom aka, rahmat kattakon. Samarqand. Va Ravshan klub jamoasi. Assalomu alaykum, hammalarga, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Ishqibozlarimiz. Kelinglar ertaga konkurslarga, xudo xohlasa.